Opajonlar, onajonlar, endigi sizlarga ko'rsatadigan ko'ylagimiz hali hech qayerda ko'rmagan yangi новинка modeliylar, opajonlar. Ipakli штапель купра dan tikilgan mana shunaqa asalgina materialdan zo'rgina asal ko'ylaklarimiz keldi. Ushbu ko'ylaklarimizni toshlarini yaqinroqdan ko'rsatamiz. Qaranglar, qanaqa chiroyli asal ko'ylaklar. Bering, toshlarini ko'rsatamiz. Judayam chiroyli mana shunaqa ko'ylaklarimiz keldi. Qo'llarida, cho'ntaklarida judayam chiroyli toshlari bor. Kiysanglar, sizlarga ham, hammalarga yarashib ketaveradi. Ko'ryapsizlar, materialni ham мрамор ga, ham gulga tortadigan необычный materiallarda. Narxi 200 mingdan, размер 48 dan 60 gacha bemalol keladi, opalar. Расцветка, fasonlarni bitta yaxshilab ko'rib qo'yinglar. Shunday kiyasizlar-yu ketasizlar, to'ymi, yig'inmi, hamma yoqqa bo'laveradi. Ko'ryapsizlar, hammanglarga yarashib ketadigan fason. Shoshilinglar, hammanglarni.